Assalomu alaykum. Mamlakat yangi davrning yangi o'zgarishlarga qadam qo'yayotgan bir paytda xalq osoyishtaligini saqlash, fuqarolarni hayotidan rozi bo'lib yashashlarini ta'minlash muhim ahamiyat kasb etadi. Zero ichki ishlar organlari xodimlari bu yo'lda mashaqqatli xizmat o'tab, kunni tunga ulamoqda. Buruzikki xabarlari informatsion dasturi orqali siz sharafli kasb egalarining xizmat faoliyati, fuqarolar osoyishtaligini ta'minlashdagi targ'ibot tadbirlari va reyd tadbirlari haqida tanishasiz. Bugun dasturlarimizda Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining navbatdagi sayyor qabuli davomida Xatirchi tumani fuqarolarining murojaatlari tinglandi. Xavfsiz hudud konsepsiyasi doirasida hamkorlikdagi tungi reyd tadbirlari olib borilmoqda. Ichki ishlar vazirligi akademiyasini tamomlagan bitiruvchilarning ota-onalari bilan uchrashuv tashkil etildi. Qizil hududlardagi mahallalar yettiligi bilan o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tmoqda. Ayol xodimalar uchun qadim Buxoroga sayohat tashkil etildi. Murojaat va yechim. Bu ikki so'z faqat ketma-ketlikdagina mantiqlidir. Fuqarolar murojaatlarini o'rganish hamda ijobiy yechim bilan javob qaytarish bugunning rahbarlari oldidagi muhim vazifalardan biri. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining navbatdagi sayyor qabuli davomida Xatirchi tumani fuqarolarining murojaatlari tinglandi. Ayni kunlarda Navoiy viloyatining barcha shahar tumanlarida davlatimiz rahbarining topshiriqlari ijrosi o'laroq huquqni muhofaza qilish organlari rahbarlari tomonidan ommaviy sayyor qabul tashkil etib kelinmoqda. Odamlarga xursandchilik ulashib, muammolarini artish yo'lidagi tadbirlarning galdagi bosqichi Xatirchi tumanida bo'ldi. Qabullar avvalida viloyat prokurori, ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i, soliq boshqarmasi rahbari, tuman hokimi singari sektor boshliqlari va boshqa turli davlat idoralari rahbarlari ommaviy qabulning o'tkazilish tartibi, maqsadi borasida yig'ilganlarga qisqacha tushuntirish olib borishdi. Shundan so'ng barcha rahbarlar yo'nalishi doirasidagi murojaatlarni tinglash uchun alohida ajratilgan joylarga o'tishdi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Azat Tasbayev tomonidan 3 ta ishsizlik, 5 ta davolanish uchun tibbiy muolaja, 4 ta sud huquq yo'nalishi doirasida, 2 ta probatsiya nazoratida o'talayotgan jazodan ozod qilish uchun taqdimnoma kiritish, shuningdek ichki yo'llarni shag'allashtirish, nogironlik nafaqasi va bolalar pulini olishdagi amaliy yordam, imtiyozli kredit hamda subsidiya ajratish singari 20 ga yaqin murojaatlar tinglandi. 2017 yil 273-5 moddasi bilan jinoyat sodir qilgandim. Hozir kunda sayyor qabuliga keldik. Muddatdan oldin ozod qilishni so'radim. Bundan men juda xursandman. Yurtimizda haqiqatan insonni qadriyati balandligini his qildim. Bundan keyin endi jinoyat sodir qilmaymiz. Yoshlarga ham shunday deyman, iloji bo'lsa shu jinoyat sodir qilmaysizlar. Nabirasining jarrohlik operatsiyasi uchun moddiy yetishmovchiligini aytib murojaat qilgan Nazokat aya davolanish tez fursatlarda va mutlaqo tekin bo'lishini eshitib, sevinch ko'z yoshlarini yashira olmadi. Ichki ishlar boshlig'iga kelgandik bizlar, mana nabiramni boshidan operatsiya qilish kerak edi. Yondagilarga topshiriq berdi, masalamizni hal qilib tekin operatsiya qilib beradigan bo'ldi. Yurtboshimizga, shu ichki ishlar sektori boshlig'iga kattadan katta minnatdorchiligimni bildiraman. Bolalarim sog' bo'lsin, omon bo'lsin, doim maniki katta yigit bo'lsin. O'qishlarga boradi, maktabga chiqadi, bel endi 1 sinfga nasib qilsa bolalar qatarida o'qiydigan bo'ldi. Xavotir olmaydigan bo'ldim men. Rahmat hammaga. Ommaviy qabulda tinglangan murojaatlarning 10 tasiga joyida ijobiy yechim topilgan bo'lsa, 5 nafariga huquqiy maslahatlar berildi. 4 nafar fuqaroning iltimosnomasi hal etilishi vaqt talab etgani bois mas'ullarga topshiriq berilib, nazoratga olindi. Sayyor qabullar hududlar kesimida davom etmoqda. Shahar hududida xavfsizlikni ta'minlash, tungi vaqtdagi ko'ngilsizliklarni oldini olish borasida muntazam targ'ibotlar, reyd tadbirlari olib borilmoqda. Viloyat prokuraturasi, ichki ishlar, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi singari huquqni muhofaza qilish organlari rahbarlari tomonidan shahar hududida tungi xizmatga jalb etilgan xodimlar faoliyati o'rganildi. Yurtimizda tinchlik, osoyishtalikni asrash, fuqarolarning qonuniy huquq va manfaatlarini ishonchli himoya qilish maqsadida Navoiy viloyati bo'ylab tun-kun uzluksiz xizmat tashkil etilgan. O'rtoq polkovnik, hamkorlikdagi kuch vositalar Navoiy shahar hududiga xizmatga shay holga keltirildi. Axborot beruvchi jamoat tartibini saqlash boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Isroilov.
Jumladan viloyat prokuraturasi, ichki ishlar, milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi singari huquqni muhofaza qilish organlari rahbarlari tomonidan shahar hududida tungi xizmatga jalb etilgan xodimlar bilan navbatdagi xizmat oldi saf yo'riqnomasi o'tkazildi. Unda xodimlarga jamoat tartibi, fuqarolar osoyishtaligini ishonchli ta'minlashda xushmuomala bo'lish, xizmat intizomi va qonunchilikka qat'iy amal qilib hushyor holda xizmat olib borish hamda yo'l patrul xizmati inspektorlariga haydovchi va piyodalarni avtomobil yo'llarida xavfsiz harakatlanishini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Shundan so'ng xizmatga kirishgan xodimlar aholi gavjum hududlardagi kafe, bar, kompyuter xonalari, dorixona va savdo majmualarida targ'ibot ishlarini olib borishdi. Korxona va tashkilotlarni qorovullari bilan suhbatlashib, tungi vaqtda hushyor bo'lishlari, e'tibor qilishlari lozim bo'lgan holatlar uqtirildi. Yagona maqsad yo'lidagi birdamlik natijasi ularo huquqni muhofaza qiluvchi organ rahbarlari shaharning O'zbekiston mahallasiga borishdi. Tungi vaqt bo'lishiga qaramay mahalla faollari va profilaktika inspektorining xizmatiga guvoh bo'lgan mutasaddilar, o'smir yoshlar va jinoyat sodir etishga moyil fuqarolarga alohida e'tibor qaratilishi, mahallaning yoritgichlar bilan ta'minlanishi, yondosh savdo markazlarida profilaktika jarayonlarini muntazam olib borish lozimligini ta'kidlashdi. Shundan so'ng ular viloyat ichki ishlar boshqarmasi binosidagi vaziyatlar markazida bo'lishdi. Unda xavfsiz shahar konsepsiyasi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar, ayni vaqtda shaharning barcha ko'cha va jamoat joylarini kuzatib turish imkoniyatiga ega markaz faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Jamoat tartibini ta'minlash, fuqarolar osoyishtaligini saqlash yo'lidagi ishlarni yanada kuchaytirish bo'yicha chora-tadbirlar kelishib olindi. Olib borilayotgan bu kabi reyd va profilaktik tadbirlar hudud kriminogen vaziyatini yaxshilashda, jinoyatchilik va huquqbuzarlikni barvaqt oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Ichki ishlar tizimida mazkur 30 kunlikni temir intizom va qonuniylikni ta'minlash oyligi deb e'lon qilinishi xodimlarni yanada intizomli bo'lishga, xizmatida mas'uliyatni oshirish hamda huquqiy bilimlarni boyitishga imkoniyat yaratdi. Ichki ishlar vazirligi akademiyasini tamomlagan yosh xodimlarning ota-onalari bilan bo'lgan uchrashuvining bosh mavzusi intizom kodeksi bo'ldi. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasida ichki ishlar vazirligi akademiyasining 1 va 2 kurs kursantlarining ish o'rganish amaliyotini yuqori saviyada tashkil etish va o'tkazish bo'yicha ularning ota-onalari ishtirokida yo'riqnoma yig'ilishi tashkil etildi. Tadbirda so'zga chiqqan mutasaddilar tomonidan Navoiy viloyatiga kelgan ichki ishlar vazirligi akademiyasining kursantlariga xizmat intizomi va qonunchilik talablariga rioya qilishlarini, fuqarolarga nisbatan xushmuomalada bo'lishlarini, xizmat vazifalariga kirmaydigan ishlarga aralashmasliklarini, amaliyotni belgilangan tartibda o'tashlarini, avtotransport vositalarini boshqarmasliklarini, ichki ishlar organlariga xos bo'lmagan va uning obro'siga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi noo'rin xatti-harakatlarni sodir etmasliklarini ta'kidlab o'tildi. Shu jumladan kursantlarning o'quv tanishuv hamda ish o'rganish amaliyotlari yuqori darajada o'tashlari uchun imzolangan buyrug'iga asosan o'zi yashab turgan joyi bo'yicha amaliyot o'tashi uchun mas'ul xodimlari tomonidan ro'yxatlari shakllantirildi va ichki ishlar organlarida ko'p yillik stajga ega tajribali xodimlar murabbiy etib biriktirildi. Akademiya kursini bitirib kelib, shunda bizani mana yig'ilishga chaqirishganda, meni taqdirlashdi qizimning yutuqlari bilan. Men buni kutmagandim. Akademiya boshlig'i barchasiga minnatdorchilik bildiraman. Shukrlar bo'lsin bu kunlarni yana hamma ota-onalarga nasib qilishini tilab qolaman. Farzandimni 3 kursga ham chiroyli qilib bitirishiga o'limdan kelgancha yordam beraman. Bundan tashqari 1-2 bosqich kursantlari orasida o'zining namunali xulqi va o'quv jarayonida yaxshi ko'rsatkichlariga erishgan 5 nafar kursantlarning ota-onalariga akademiya boshlig'ining minnatdorchilik xatlari topshirildi. Kriminogen vaziyati og'ir mahallalarda profilaktika ishlarini kuchaytirish, fuqarolar bilan tizimli ishlash muhim jarayonlardan biri. Ayniqsa hududda sodir etilgan jinoyatlarni oqibati bilan emas, uni vujudga keltiruvchi sabab va omillarga e'tibor qaratish huquqbuzarliklar profilaktikasining o'zagidir. Shu maqsadda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi ishchi guruhi tomonidan qizil toifaga tushib qolgan mahalla yettiligi xodimlari uchun o'quv seminari tashkil etildi.
hudud kriminogen vaziyatini yaxshilashda profilaktika jarayonlarining ahamiyati katta. Jononchi ijtimoiy profilaktika samaradorligini oshirish, bunda mahalla yettiligi bilan hamkorlikni kuchaytirish sohadagi dolzarb vazifalardan biri. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi malakali professor o'qituvchilardan iborat ishchi guruhining Navoiy viloyatidagi o'rganishlarida asosiy e'tibor kriminogen vaziyati og'ir mahallalarga qaratildi. Shu maqsadda respublika ishchi guruhi viloyatning barcha shahar tumanlaridagi jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etilishi bo'yicha salbiy ko'rsatkichlari mavjud bo'lgan, shuningdek, qizil hududlar tarkibidagi 29 ta mahallaning yettiligi bilan uchrashib, o'quv seminarlari tashkil etishdi. Bunda jinoyat sodir etishga moyil shaxslar bilan profilaktik suhbatlar tashkil etish, oila turmush doirasidagi jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda mahalla yettiligining mahalla faollari bilan hamkorligini mustahkamlash, xotin-qizlar va yoshlar ishtirokidagi qonun buzilishlar, ularning kelib chiqishiga sabab bo'layotgan omillarni aniqlash va bartaraf etish yuzasidan ilmiy tavsiyalar berildi. Bundan tashqari, ijtimoiy profilaktika samaradorligini oshirish maqsadida mahalla yettiligi vakillarini huquqiy bilim hamda amaliy ko'nikmalarini mustahkamlashga doir muhim masalalar muhokama qilindi. Mashg'ulot davomida mavzularni ko'rgazmali taqdimot materiallari va interfaol usullaridan foydalanilgani ishtirokchilarni tez va oson tushunishlari uchun imkoniyat yaratdi. Bu kabi mashg'ulotlar viloyatning shimoliy hududlari, olis Uchquduq, Tomdi tumanlari va Zarafshon shahridagi mahalla yettiliklari bilan ham uzviy ravishda olib borildi. 3 kun davomida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar akademiyasi professor o'qituvchilari tomonidan o'qitilib, o'quv seminar asosida darslar tashkil qilindi. Ushbu darslarga biz mahallamiz yettiligi bilan birga o'qitildik va mahallamiz qizil toifaga tushganligi sababli bunday holatlarni oldini olish, mahallamiz hududini yashil hududga aylantirish bo'yicha barcha ma'lumot va tushunchalarni o'zimizga kerakli ma'lumotlarni oldik. Darslar yakunida esa mahalla osoyishtaligiga mas'ul yettilik olgan bilimlari bo'yicha test sinovlarini topshirishdi. Kasb faoliyati va turmush munosabatlarida ayollarning stress va ruhiy zo'riqishlariga uchrashi tabiiy holat. Bunda ular ruhiy psixologik qo'llab-quvvatlashga, madaniy hordiq olishga ehtiyoj sezishadi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasida faoliyat olib borayotgan shahodatlangan va erkin yollangan ayol xodimalarni xizmat samaradorligini oshirish maqsadida qadim Buxoroga sayohati va tabiat qo'ynida psixologik treningi tashkil etildi. Inson ruhiyati shunday bir kuchki, u jismoniy harakat va hissiyotni bir vaqtda boshqarishga qodir. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasida faoliyat olib borayotgan shahodatlangan hamda erkin yollangan xodimlar uchun temir intizom va qonuniylikni ta'minlash oyligi doirasida Buxoro viloyatiga ziyorat va psixologik trening tashkil etildi. Qadim Buxorodagi birinchi manzil Bahodir Naqshbandiy maqbarasi bo'ldi. Bu yerda ular minorayi masjid, madrasalar, muzey va xonaqohlarni tomosha qilib, avliyolar haqqiga Qur'on tilovat qilishdi. Tarixiy obida ichkarisida joylashgan ko'rkam va xushmanzara suv havzalari, qadim tarixga ega imoratlar ziyoratchilarda katta taassurot qoldirdi. Keyingi manzil ayni paytda ko'plab sayyohlarni o'ziga jalb etgan ekobog' Varnet issiqxonasi bo'ldi. Xilma-xil gullar va butalardan chiqayotgan salqinlik ayollarga haqiqiy tabiat zavqini baxsh etgani rost. Ana shunday sharoitdagi psixologik trening esa ular uchun ayni muddao bo'ldi. Treningda viloyat ichki ishlar boshqarmasining mutaxassis psixologi xotin-qizlarni ruhiy zo'riqishdan himoyalash, jamoa ahilligini ta'minlash, tushkunlik va stress holatlarini oldini olish borasida tavsiyalar berdi. Trening mashg'ulotlaridagi qiziqarli o'yinlar tadbirga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Ayol xodimalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ruhiy psixologik holatini yaxshilash maqsadida tashkil etilgan treningning ana shunday ekobog'da yashil sharoitda o'tkazilishida o'ziga xos ramziy ma'no bor. Ular bugun mutaxassis psixolog tavsiyalarini olish bilan bir qatorda qalban xotirjamlikni his qilishdi. Mashg'ulotdan so'ng xotin-qizlar bog'ning noyob o'simliklari, qushlari, shuningdek fontanlarni tomosha qilish orqali madaniy hordiq olishdi. Viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayol xodimalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida bugun Buxoro shahrida joylashgan Bahodir Naqshband me'moriy obidasiga ziyorat tashkil etildi hamda shu bilan bir qatorda xotin-qizlarimizni ijtimoiy psixologik qo'llab-quvvatlash, ularning faoliyatlaridagi duch keladigan zo'riqish hamda stresslarini oldini olish, bartaraf etish maqsadida psixologik trening ham tashkil etildi. O'ylaymizki, mana shunday ajoyib tabiat qo'ynida tashkil etilgan bu kabi tadbirlar xotin-qizlarimizning kelgusi faoliyatida o'zining ijobiy samarasini beradi.
Bu kabi sayohatlar va mutaxassis psixolog bilan uchrashuvlar ayol xodimalarning kelgusidagi samarali xizmati uchun asqotishi shubhasiz. Zero xalqimiz yaxshi dam mehnatga hamdam deb bejizga aytmagan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda viloyat teleradio kompaniyasi bilan hamkorlikda tayyorlandi. 102 informatsion dasturining keyingi sonida ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.